Hammaga assalomu alaykum, sog'lik sizlar kanalining hurmatli obunachilari va bizlarga kuzatib o'tirgan hurmatli yurtdoshlar. Xudo xohlasa, shu videomizga kirgandan birdan layklar bosib qo'ysangiz, videomiz ko'proq odamga tarqaladi. Shu ko'rib turgan o'kizsangiz, ertaga shu Munish suvxonasining oldidagi kassobxonada sotiladi. Bu kassobxonam xalqimizda 2 yildan beri faoliyat ko'rsatib botir. Ekranda telefon nomerlar yoziladi. Agar shu stolovaychilarmi yo ko'proq oladigan odamlar zakaz etib qo'yib olsangiz bo'ladi. Kilosi 115 ming so'mdan. Manzilimiz To'rtko'l, O'zbekiston Ofi Turkmanko'l mahallasida. Bu yon tarafdan keladiganlar bo'lsa, 11 son umumta'lim maktabidan kelaverasizlar. Sardor market shu tarafdan o'tib. Shu ko'rib turgan o'kizsangiz so'yiladi ertaga. Sizlarga ham 450 kilo. 450 kilodan botilda turibdilar. Layklar bosib kuzataveramiz, ko'proq odam tarqalish uchun do'stlaringizdan ulashib qo'yaverasizlar.